Kobaltda arzonidan minaman deganlarga yangi motor qilib qo'ydim, akam. Boshqa ayblari yo'q deyapti. To'rtta baloni yangi, o't bitta краска si bor, mashina o'ta ham tekis. Oldilarni ochib qo'yingchi, aka. Ikkinchi pozitsiya bu. Uchmi? Uchinchi pozitsiya ekan mana. Propan gazlari, ABS konditsioner hamma yo'g'i bor. Bir boshdan boshlaymiz. Mashina nomeri bilan yerdan chiqaradi. Balon qo'ymaysiz. Holatlari go'zal. Mashina o'zinglar ko'rib baho beringlar. Orqalarni ko'rsatamiz. Orqalari ochiladimi, aka, kalitmi? Yo'q, ochiladi, nimagadir. Tep tegmay qolyapti shekilli, endi ezib qo'yasiz, bo'ldi. Anaqa bo'lib. Tabletkadan ekan, запаска lari hamma yo'g'i. Aka, puli nech pul bo'ladigan qilib aytib yuboring endi, aka. 6 so'mdan 1-2 so'm o'tib beramiz. O'z nomingizga gendan nechi ko'radi? 6000 ozgina kami bor. Telefon raqamingiz, aka? 99lik. 99lik 399 399 20 80. 20 80 ga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Asakani mashinasi, aka. Mana mashina o'ta ham tekis mashinalar ekan. Motor yangi qilib qo'ydim deyapsiz, yana bir qator so'rab olaverasizlar.